Termiz şəhri həm də Denov tumanlarında texnik cihattan tərtibə salış agentliyi hududi filialları tomonidan bir qator hamkor təşkilatlar köməkidə tadbirkorlik subyektləri üçün təşkil etilayotgan texnik cihattan tərtibə salış taomillari, şuningdek, xalqaro standartlarni joriy etish, məhsulotlarni jahon andozalari asosida muvofiqligini baholashning ahamiyati yuzasidan seminar treninglar təşkil etildi. Hozirgi lavha ham shu haqda. Mazkur seminar treninglarda yirik investitsiya loyihalari va mahalliylashtirish dasturi asosida faoliyat yuritayotgan korxona vakillari ishtirok etdi. Aytish kerakki, bugungi kunda respublikamizda biznes yuritish uchun qulay shart-sharoitlar yaratish, tadbirkorlar faoliyatini har jihatdan qo'llab-quvvatlash mexanizmlarini kengaytirishga alohida e'tibor qaratilmoqda. Binobarin, hozirda ilg'or xorijiy davlatlar ishlab chiqaruvchilari o'z mahsulotlarini eng zamonaviy texnologiyalar asosida ishlab chiqarishga erishayotgani bois jahon bozorida shiddatli raqobat muhiti shakllanmoqda. Tashkil etilgan mazkur tadbirda qayd etilishicha, bunday sharoitda mahalliy ishlab chiqaruvchilarni rag'batlantirish, ular faoliyatida qiyinchiliklarni tug'diruvchi omillarni bartaraf etishga oid ishlar haqida batafsil ma'lumotlar berildi. Tadbirkorlar bilan uchrashuvda texnik jihatdan tartibga solish sohasi bo'yicha tadbirkorlarni shu bilim doirasini kengaytirish bo'yicha seminar trening bo'ldi. Seminar treningda shu metrologiya standartlashtirish, sertifikatlashtirish bo'yicha mahsulotlarga xalqaro standartlarni olish, mahsulotlarni sertifikatlashtirish va masalalari va shu ishlab chiqarish korxonalarida shu priborlarni, shu o'lchash vositalarini, sinash vositalarini davlat metrologik tekshiruvdan o'tkazish bo'yicha, bu xalqaro standartlarni talablari bo'yicha, xalqaro standartlarni shu O'zbekiston standartlar institutining saytidan qanday yuklab olish, ular bo'yicha qanaqa faoliyat yuritish, bu xalqaro standartlarni ishlab chiqarish korxonalariga qanaqa joriy qilish bo'yicha va joriy qilinganda qanday afzalliklari bor, bu jahon bozoriga qanaqa foydali tomonlari bor, qanaqa eshiklar ochiladi, o'sha bo'yicha tadbirkorlarga tushunchalar berildi. Xuddi ana shunday tadbirlardan biri Denov tumanida ham tashkil etildi. Unda xorijiy davlatlarda mahsulotlar sifati va xavfsizligiga qo'yilgan texnik talablarning mazmun-mohiyati, xalqaro standartlarni joriy etish, mahsulotlarni jahon andozalari asosida muvofiqligini baholashning ahamiyati to'g'risida tushunchalar berildi. Men mana shu o'quv seminaridan o'zimga kerakli bo'lgan tushunchalarni oldim. Bu yerda bizga standartlar bo'yicha, chetga ekspert haqida, sertifikatlar haqida ancha tushunchalar berildi. Bunday o'qish jarayonlari bo'lib tursa, tadbirkorlar o'zlariga kerakli narsalarni o'zlashtirib, bilim va ko'nikmalarga ega bo'ladilar. Ma'lumot o'rnida shuni aytish kerakki, bugungi kunda yurtimizda amalda bo'lgan standartlar 25543 tani tashkil etadi. Aytish kerak, bugungi kunda yurtimizda mahsulotlarni sertifikatlashtirish va metrologiya sohasida tadbirkorlarga bir qator qulayliklar va imtiyozlar yaratilgan. Seminar davomida bu boradagi yutuq va natijalar ham aytib o'tildi. Shuningdek, tadbirkorlar tomonidan berilgan savollarga mutaxassislar tomonidan batafsil javoblar ham berildi.